Salom dostlar, sizler bilan uz Android. Bugün ben sizlerge telefondagi rasm videolarını yaşırışını o'rgataman. Hozir men sizlerge bitta ajoyib prilojeniyani ko'rsatamanlik. Mana bu Calculator Plus degan prilojeniya. Bu faqat Android telefonlar uchun. Bu prilojeniya video va rasmlarni yo'q qiladi. Galeriyada ko'rinmaydi. Faqatgina mana shu Calculator Plus degan prilojeniyani ichidan ko'rib ko'rsangiz bo'ladi. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Qani unda boshladik. Prilojeniyani ochamiz. Aziz do'stlar, prilojeniya ochilgandan so'ng siz yuklab olganingizdan so'ng bunga parol qo'yishingiz kerak bo'ladi. Sal oldinroq parol qo'yib qo'ygandim men. Xohlagan 4 ta knopkani bossangiz, parol qo'yiladi. Mana bu album degan joyiga rasmlar qo'yiladi, videoga videolar, fayllar, mana bunda udalet bo'lgan narsalar turadi. Masalan, hozir sizlar bilan bitta rasmni yashirib ko'ramiz. Hozir galereyaga kiraylik. Mana aziz do'stlar, galereyadagi hozir bor narsalar bitta rasm bor, ikkita video bor ekan. Hozir rasmni yashirib ko'ramiz bunga kirib. Xo'sh, import fotoga bosamiz va rasmni tanlaymiz, import qilamiz. Mana aziz do'stlar, hozir rasm bu yerga tushdi. Qani endi bundan chiqib ketib, galereyaga kirib ko'ramiz. Rasm mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, rasm yo'q. Hozir sizlar bilan yana bir videoni ham yashirib ko'ramiz. Bu prilojeniyani zo'r tomoni telefoningizda ko'rgan odamlar kalkulyator deb o'ylaydi. Lekin bu boshqa vazifa bajaradigan prilojeniya. Xo'sh, video. Bironta bir videoni yashirib ko'ramiz hozir. Mana video ham tushdi. Hozir buni ko'ramiz galeriyadan kirib. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, bu video ham yo'q bo'ldi galeriyadan. Juda ham ajoyib, yaxshi prilojeniyalardan bittasi. Aziz do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.